Salom barchaga, Premeire Pro bo'yicha qisqa videolarni davom ettiramiz. Bugungi videoda video picture, ya'ni taymlayndagi mana bizani videomiz turibdi. Videoni bu yerda rasmini ko'rsatib turibdi, lekin ba'zida shunaqa hol bo'ladiki, ya'ni mana bu quyida ko'rinish, mana video rasmi umuman ko'rmaydi. Ya'ni bu videodagi birinchi kadrni ko'rsatib turadi. Ya'ni biz videodagi rasmga qarab qaysi videoligini ajratib olishimiz uchun shu funksiyasida o'chib qolganda, hozir mana nima qilgandan keyin qilishga kiramiz va hatto shu video nimasini yoqib qo'yamiz. Mana shundan keyin biz videomizda rasmi ko'rinishi boshlaydi. Premeire Pro ZO'RU 2 siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.